Bu uyimizni ko'ryapsizlar, центр da, bu tomonimizda hokimiyat, bu yerda столовой, restoran qilaman desangiz ham, mahsulotingizni bu tomondan olib kelib, oldi eshikdan klientlaringiz kelaveradi. 财从八方来，财。我们这辈老仔，脖子 Suvlarni eng zo'ri Золотой жизнь suvlaridan ichib, 长大才开白黄爬，前程。 Reklamani boshlaymiz. Qablarga qo'l solib, moshina olmayman deb 12 sotiklik uyimizni moshina olmayman deb zo'g'a bitta kattagina furaga ko'ndirib qo'ydim. Aron центр ida 12 sotiklik uyimiz bugun sotuvga chiqdi. Koridorning kattaligini qarang, eniga 4 metr. Uyimiz размер i 16 ga, bu tomoni 14 ekan. Bu joyimiz lokatsiyasi центр da bo'lib, hokimiyat tomonidagi eski banki ko'chada joylashgan bo'lib, sizlarga hozir lokatsiyalargacha tushuntiramiz. Bu uyimizni ko'ryapsizlar, центр da, bu tomonimizda hokimiyat. Bu ko'chamiz mana birinchi liniya bo'lsa центр, bu esa ikkinchi liniyamiz bo'lib, ko'ryapsizlar, fasad juda zo'r. Bitta ограждение qilib turib, брусчатка lar bilan qilib, чётко qilib bitta ideya qilib qo'ysangiz bo'ladi. Ko'ryapsizlar, uyimiz yo'ldan ancha ichkarida solingan, стенка dan xudo xohlasa muammo yo'q. Bu здания miz xohlasangiz 5 этаж qilsangiz ham bo'ladi. Мощный, podvali ham juda keng. Целый 250 kvadrat deyapti. Shunaqa katta bo'lib, bu здания miz xohlagancha здания ni ko'tarib, tayyor regellargacha quyilgan. Biz orqa tomonida целый bo'lgan molxonamiz joylashgan orqa tomonda. И bundan tashqari agar ikkita семья yashayman desa, maktab tomondan ham bir ход i bor ekan. Bir dovot bu tomondan ход, bir tomondan, bu tomondan ham ход. Agar siz bu yerda столовой, restoran qilaman desangiz ham, mahsulotingizni bu tomondan olib kelib, oldi eshikdan klientlaringiz kelaveradi. Endi qiziq joyga yetdik. Bu здания mizni, ya'ni bu uyimizni narxlarini договорный deyapti. Egasiga bemalol telefon qilib boshini qatiraverasiz. Egalarning nomerlarini yozib olamiz. 0553 bilan 69 85 81 nomeriga bemalol aloqaga chiqaverasiz. Shunaqa reklamalar kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqa chiqaradi. Bizning nomerimiz 998 bilan 99 87 87 nomerlariga telefon qiling. Bu videoda furachi akalarimizga jo'natib qo'yamiz. 我们这辈老仔，脖子上喜欢